O'rtoqlar, bu oyoq kiyim kim Macy'da bor. Bundan 2 yil oldin Dubai moldan olgan edim, lekin bunga mos hech qanaqa kiyim topa olmadim. Sababi xuddi tilla qo'ng'izga o'xshab tovlanadi, xamilyon. Hech qaysi kiyim butikdan to'g'ri kelmadi, mos tushmadi. Keyin oxiri material xarid qilib, eskiz chizib, o'zimiz tikishimizga to'g'ri keldi. Xudo xolasa, mana to'y xizmatlarimga kiymoqchiman. Milano uxlayapti, uxlaganidan foydalanib. Yenilerini kıp oturmamam. Koşeni kılış yakışık olamaz. Mansa. Tayyar bu gandan ki, kursa mansa gel biz atın. I've got the shoes, I've got the dress that makes me a princess, I guess.